Я должен был или как-то самовыразиться, или сдохнуть. Я знаю, что совершил в своей жизни много плохого, но с этого момента решил говорить правду. Mama mani hamma yomonlikda g'iybatam qiladi. Yaqin olgan odamlarim yordamini minnat qiladi. Ertaga nima bo'ladi, bilmadim, Xudo biladi. Yo'lim to'g'ri, shunga balki Xudo mani sindirmadi. Rizqimni Xudo beradi, tilim kalta bo'lmasin. Man ko'rgan kunlarni uni mani o'g'lim ko'rmasin. Xohlamayman ko'chalardan otasini qidirmasin. Hech qaysi erkakni uni sharoiti sindirmasin. Ish, uy, ro'zg'or, qarz, kurs. Moshina yo'q hozircha, metro bilan bor avtobus. Kechasi uyqu yo'q, har xil savollar qiynaydi. Erkak ovqat emas, o'zini ichini yeydi. O'tib ketsa BMW, Mersi ko'rib havas qildi ichidan. Bizaga ham bersin dedik, qarab avtobus ichidan. Kecha biza sportsmen edik, bugun oddiy рабочий. Ishlashga majbur qildi hayot shu, короче. Har tomondan мужик larni siqyapti dunyo. Vaqtida to'g'ri yo'lda yurolmadi bu yo'l. O'zgardim, onam haqqimga qiling duo. Qo'lingizni ochib so'rang, mani kechirsin Xudo. Har tomondan мужик larni siqyapti dunyo. Vaqtida to'g'ri yo'lda yurolmadi bu yo'l. O'zgardim, onam haqqimga qiling duo. Qo'lingizni ochib so'rang, mani kechirsin Xudo. Tuhmat bilan yomonlashdi so'rashganda man haqimda. Dushmandan emas qo'rqib yasha, sirlaring bilgan yaqinni. Yaxshi gapga ilon ham chiqarkan ina. Eng yomoni bilib bilmay odamlar chiqayotgani dinni. Ayol gapidan qaytadi, erkak kabi besholmaydi. Shuning uchun ko'p erkaklar hozir erkak bo'lib yasholmaydi. Ko'plar qimorda yutib, hayot tomondan yutqazdi. Opa singil xotin yopdi, erkak olgan sinov qarzi. Bu life bumerang, qaytar dunyo qaytib qolsa. Tavba qilgan nikohiga, tavba qilgan nosi. Bu umr bugungi kun, qaytib kelmaydi повторно. Orzu qilib yaxshi qizni kechasi ko'rasan porno. Hammasi yaxshi bo'ladi agar rostdan o'zgarsang. Shunaqa inson bo'lginki, dushman ham chalsin qarsak. Hech kim farishta emas, hammada bor gunoh. Kechagi bo'lamasin olam o'zgargan joy. Har tomondan мужик larni siqyapti dunyo. Vaqtida to'g'ri yo'lda yurolmadi bu yo'l. O'zgardim, onam haqqimga qiling duo. Qo'lingizni ochib so'rang, mani kechirsin Xudo. Har tomondan мужик larni siqyapti dunyo. Vaqtida to'g'ri yo'lda yurolmadi bu yo'l. O'zgardim, onam haqqimga qiling duo. Qo'lingizni ochib so'rang, mani kechirsin Xudo.